qish borgan sari yaqinlashmoqda gamescomda esa bu yilgi o'yinlar taqdimoti deyarli tugab bo'ldi tez orada yil yakuniga ruchka orqali nuqta qo'yish uchun yokida unitazdan nuqta qo'yish uchun call of duty modern warfare uch o'yini chiqishi kerak o'ninchi noyabrda agarda sizda haligacha o'yinlarni zavqlanib o'ynash uchun достоyniy konditsioner bo'lmasa bugungi mehmonimiz ismini tilaklar daftarchangizga yozib qo'yishingiz mumkin yokida open byudjetga ovoz berib yig'ib qo'ygan pullaringiz bo'lsa sotib -e olsangiz ham bo'ladi xullas bugungi bizda mehmon professional gamerlar uchun mo'ljallangan asus roxtrix g 18 sakkiz demak bu noutbuk yetarlicha стильный ko'rinishga ega xотя men o'n to'qqiz yoshli успешный game jurnalist bo'lganim uchun noutbuklarni uncha muncha farqiga boraman tag qismlari va klaviaturalari hammamiz sevgan rgbd er chiroqlariga ega bu degani uje bizga sakson foiz noutbuk yoqdi degani sababi ko'pchilikni uyida qishda işte, gb svet tugul oddiy chiroq ham bo'lmaydi shu payt biz mazza qilib ushbu chiroqlarga qarab hayotdan zavqlanishimiz mumkin ekran orqa korpusdan tashqari notning tagi ham har xil teksturalar bilan bezalgan ba'zi notlar korpusida hali ham hech qanaqa did yo'q bo'lgan payt siz daже bu noutbukning tagi bilan ham maqtanib qo'yaverasiz xullas har tomonidan o'zgacha ko'rinishga ega bu notni ikki xil dizayni bor xohlasangiz orqasi oddiy seriy rangidan topishingiz mumkin ya'ni ekilips grey yokida mana bunday och yashil rangidan ham bor buni nomi volt green naqshlari har bir millimetrgacha did bilan qilingan лyюбой sizni uyaltirib qo'ymaydi keling endi uni xarakteri bilan tanishtrsak bekorga bu noutbukni jinoyatchi noutbuk demadim sababi u istalgan buyruqlaringizni so'zsiz va zudlik bilan bajaradi demak protsessor intel coi uchinchi avlod videokarta esa noutbuklar uchun mo'ljallangan rtx qirq sakson dinamik bust bilan birgalikda asosiy xotira ikki terabayt ssd tezkor xotira esa o'ttiz ikki gegabaytgacha mavjud bizga bu yerda eng muhimrog'i video karta sababi u nafaqat o'yinlar balki ijodiy ishlarda ham muhim o'ringa ega videokarta uch yuz o'ttizdan ortiq o'yinlarni dlss texnologiyasi bilan yuqori fp tasvirlarni uzata oladi va kamiga bu videokartada dls uchinchi versiyasi ham bor va u texnologiya hozirda ellikka yaqin o'yinlarda mavjud nvidi reflexni ham unutish kerak emas albatta тем более u hozir ks ikkida mavjud nvidia reflex nimaligini bilmasangiz kerak men ham eshitgandim lekin nimaligini bilmasdim xullas videodan ko'rib tushunishimiz mumkin bu funksiya mishkadagi buyruqni juda ham tez bir sekundda qabul qilib signalni darhol videokartaga jo'natadi va ma'lumot ekranga ham shuncha tez yuboriladi bilsangiz ba'zida avopada kuchli flik qilganingizda qanchalik modelni to'g'ri poylamang baribir millimetr masofaga adashasiz aslida bu sizdan emas balki video kartangiz yoki siz o'ynayotgan o'yin bu funksiyani qo'llab quvvatlamasligidandir lekin ROG Strix g o'n da bu funksiya bor va u meni farosatimdan ham ancha tez ishlashini ko'rib turibsiz bu funksiya ham 80 dan ortiq o'yinlarda mavjud va kamiga siz video kartaga Nvidia studio Driverni ham o'rnata olasiz bu esa maxsus algoritmlar va sun'iy intellekt orqali 110 dan ortiq dasturlarda yuqori samaradorlikni ko'rsata oladi va siz video yoki 3 d renderni 2-4 barovar tezroq qila olasiz ha bu noutbukni nafaqat o'yinlarni balki ijodiy topshiriqlaringizni ham pisand qilmaydi xususan blender Adobe paketlari DaVinci, Autodesk mahsulotlari va hokazo lekin shaxsan men buni o'yin uchun olgan bo'lardim sababi men montaj yoki trigrafika bilan ishlamayman. endi ekrani haqida ham gaplashsak bo'ladi qo'limizdagi noutbukning ekran diagonali 18 sakkiz dyum o'n oltiga o'n nisbatdagi QHD 240 Hz. Ranglar qamrovi bu yerda yuz DCI-P3 va javob vaqti 3 millisekund ya'ni vremya о o'zbekchasiga javob vaqti deb tarjima qilinar ekan bu degani agarda siz kiberu kanaliga podpiska bossangiz yokida like bossangiz bu harakatingizni sistema 3 millisekund ichida ekranga ko'rsatib beradi ishonmasangiz noutbukn sotib olib sinab ko'rishingiz mumkin noutbukni yana full hd bir yuz oltmish besh gersli varianti ham bor va ikkalasida ham asusning maxsus rok nebula displeyi o'rnatilgan shu bilan birga dub vision g gsin hamda panton sertifikati haqida ham qayg'urmasangiz bo'ladi ranglar aniq va chiroyliligi shu bilan birga ko'zlaringiz xavfsizligi haqida ham asus hech qachon unutmaydi portlarga kelsak o'ng tarafda ikkita usb uchu ikki gen ikki type a chap tarafda esa quvvatlash uchun port Ethernet, HDMI, ikkita Thunderbolt 4 va displey portni qo'llab quvvatlaydigan 3.2, Gen 2 Type C va audio razyom qolgan ko'rsatkichlarga kelsak noutbukda eng asosiy tugmalar tepada alohida joylashtirilgan bo'lar, ovozni baland past qilish mikrofonni o'chirib yoqish va hokazo agar xohlasangiz ularning vazifasini boshqa funksiyalarga ham o'zgartirib olsangiz bo'ladi masalan kalkulyator ochish brauzer ochish va hokazo armory crat dasturi yordamida albatta a batareykasiga kelsak esa bu yerga 90 vat soatli batareka o'rnatilgan Komplektdagi 330 yuz adapter bilan uni 0 dan 50% gacha yarim soatda to'ldira olasiz agar zaryadkangiz uyda qolib ketgan bo'lsa bemalol usb Type-C orqali ham 100 vatt kuch bilan zaryadlasangiz bo'ladi optimal pingda o'yinlarni o'ynashiz uchun bu yerga wifi olti ye chip o'rnatilgan va sistemani o'zingizga moslab sozlay olishingiz yoki nazorat qilishingiz uchun asusni maxsus dasturlari ham o'z joyida Armory Crate bilan barcha sozlanmalarni ikkirchikrigacha sozlab o'zingizga qulaylik yaratib olsangiz bo'ladi demak 2400 dollarga biz hech qanaqangi bahslarsiz sifatli yaxshi va juda ham kuchli mahsulot qo'lga kiritamiz va buning sborkasini hech ikkilamasdan bemalol top turkumiga kiradi deb ayta da olaman bu notbuk bilan siz kibersportdagi mahoratingizni to'liq to'laqonli ko'rsata olasiz va oxirgi yil chiqayotgan triple a klassdagi o'yinlarni yuqori sozlanmalarda o'ynashingiz mumkin ijod tarafdan ham bu noutbuk sizga anchagina qulayliklar yaratib beradi siz bu noutbukka qanday baho berasiz fikrlaringizni bemalol kommentariyalarga yozib qoldirishingiz mumkin sizlar bilan esa o'zbekistondagi yagona aqlli intellektual game jurnalist men shahiyor bo'ldim ko'rishguncha xayr